shu savolni qo'yayım. Kimni nima dardi bor yoki bo'lmasa nima masala bilan qiynab turibdi, shuni so'rash maqsadida sizlar uchrashdik. Bormi shunday masalalar? Hozir kredit olishda, kredit olishda to'g'ri, kredit olishda hozir bir texnik jihatdan hozir uzilish bo'lib turibdi aka, bir ham uzr so'raymiz dedik. Hozir gaplashamizdan maksimal tezlashtirish harakatlanamiz. Keyin texnik jihatdan tashqari nima masalamiz bor? Kredit olishda yoki bo'lmasa sarflanishida, monitoring qilinishida. Hozircha men muammo yo'q. Vaqtida bo'lib turibdi. Aslida bo'lib turgan bo'lsa, aka, sizda narsa desak. Mana shu. Mana shu gapni. Yaxshi, bunday bo'lsa, nalardiki hozir hammasi mahallalarda Mahallalarimizni kam-kam ko'rsatilgan kafillarni olib turib ishlaymiz.